O'zbekiston fuqaro aviatsiyasi boshqarmasiga tegishli Toshkent avia otryadiga qarashli Tu-154B2 samolyoti SU-5143 bort raqami ostida qarshi Ufa-Leningrad yo'nalishida doimiy parvozlarni amalga oshirgan. Samolyot halokatga uchragan kuni uning 180 o'rinli bortida 9 nafar ekipaj a'zosidan tashqari 191 nafar yo'lovchi bo'lgan. Yo'lovchilardan 52 nafari yosh bolalar bo'lgan. Qarshi aeroportidan Moskva vaqti bilan soat 19:00 da uchishi kerak bo'lgan samolyot soat 23:00 da parvoz qiladi. O'sha kuni Tu-154B2 Toshkentdan belgilangan vaqtdan kechikib soat 18:45 da yetib keladi. Samolyotni parvozga tayyorlash, unga yonilg'i quyish zaruratlari tufayli 4 soat kechikib uchadi. Shunda ham uchuvchilar tuzukroq hordiq chiqarishga ulgurmaydi. Yo'nalishga ko'ra samolyot avval Ufaga qo'nib, so'ng Leningradga uchishi kerak edi. Parvozning 4 soatga kechiktirilishi, buning ustiga qarshining issiq ob-havosi barcha yo'lovchilarni asabiylashtirgan va charchatgandi. Samolyotni boshqargan uchuvchilar ekipaj komandiri Oleg Belisov va ikkinchi uchuvchi Anatoliy Pozyumskiy 12 ming soatdan oshiqroq parvoz qilgan tajribali uchuvchilar edi. Samolyot havoga ko'tarilgach oradan 40 minut o'tib, u soatiga 400 km tezlikda belgilangan 11600 metr balandlikka chiqadi. Shundan so'ng uchuvchilar avtomatik boshqaruv tizimini yoqishadi. Ammo kutilmaganda samolyotning elektr ta'minotida nosozlik yuz beradi va avtomatik boshqaruv tizimi hamda navigatsiya uskunalari ishlamay qoladi. Shundan so'ng samolyot silkina boshlaydi. Bort muhandis 2 marta dvigatel harakatini tezlashtirish o'rniga sekinlashtiradi. Ammo buning nafi bo'lmaydi. Samolyot qattiq silkinish bilan birga tezligini kamaytira boshlaydi. Uchuvchilarning vaziyatni o'nglash uchun qilgan barcha xatti-harakatlari natijasiz tugaydi. Oradan bir necha soniya o'tib, samolyotning barcha dvigatellari o'z-o'zidan to'xtaydi. Ekipaj komandiri samolyot dvigatellari ishlamay qolgani va ular qulashayotgani haqida dispetcherga xabar beradi. Parvozdan 46 minut o'tib, samolyot Qizilqum cho'liga, Uchquduq shahridan 68 km shimoli-sharqda, Ko'kpatas ovuli yaqiniga qulab tushadi. Samolyot qulab tushgach, portlaydi va yonib ketadi. Oqibatda uning bortida bo'lgan 9 nafar ekipaj a'zosi va 191 nafar yo'lovchi halok bo'ladi. Halok bo'lganlarning 52 nafari bolalar edi. Tu-154B2 samolyoti qulab tushgan zahoti halokat sabablarini o'rganish uchun hodisa yuz bergan joyga turli mutaxassislar jo'nab ketishadi. Halokatni o'rgangan komissiya a'zolari tayyorlagan hisobotga ko'ra, soat 23:41 daqiqa o'tganda uchuvchilar balandlikni me'yorga keltirish uchun avtomatik boshqaruv tizimi dastagini itaradi. Oqibatda sho'ng'ish tezligi sekundiga 3-4 metrgacha ko'tarilib ketadi. Keyinchalik sho'ng'ishni sekinlatish uchun dastakni tortishadi. Oqibatda samolyotda nosozlik yuzaga keladi va u silkina boshlaydi. Uchuvchilardan biri havo bo'shlig'iga duch keldik deb o'ylab, dvigatelni sekinroq ishlovchi rejimga o'tkazadi. U tezlikni oshirish o'rniga balandlikni saqlab qolishga urinadi. Oqibatda tezlik soatiga 290 km-gacha tushib ketib, nosozlik holati boshlanganidan 77 soniya o'tib, Tu-154B2 boshqaruvni yo'qotadi va qulay boshlaydi. Samolyot qulayotganda nosozlik sabab 3 dvigatel avtomatik o'chadi. Uchuvchilar kabinasidagi suhbatlardan ma'lum bo'ladiki, ekipaj komandiri Belisov 23:43 daqiqa yu 53 soniya o'tganda dispetcherga samolyotdagi 3 dvigatel ishlamay qolgani haqida xabar berishga ulguradi. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, samolyot qulab tushayotganda ekipaj a'zolari so'nggi soniyalargacha vaziyatni o'nglashga urinishadi. Halokatga issiq ob-havoda samolyot yetarli darajada tezlik ololmagani sabab qilib ko'rsatiladi. O'sha kuni Tu-154B2 qarshidan parvoz qilayotganda havo harorati 30 daraja issiq bo'lgan. Samolyotning qora qutisini tekshirib ko'rishganda eng yuqori balandlik 11600 metrga ko'tarilishda belgilangandan ko'ra sekinroq uchgani va oqibatda muammolar yuzaga kelgani ma'lum bo'ladi. Rasmiy xulosada uchuvchilar samolyotni boshqarishda xatolarga yo'l qo'ygani ko'rsatiladi, ammo boshqa uchuvchilar bunday fikrda emas. Norasmiy xulosalar samolyot qulab tushgandan so'ng aksariyat uchuvchilar hodisani o'rgangan komissiya xulosasiga qo'shilmaydi. Ular hodisaga samolyot konstruksiyasidagi kamchiliklar va uchuvchilarning yetarlicha dam olmasdan parvoz qilaverishi sabab bo'lgan deyishadi. Ularga ko'ra, o'shanda samolyot ekipaji O'zbekistondagi issiq ob-havoga qaramasdan sutkalab dam olmasdan parvoz qilgan va og'ir sharoit ularni toliqtirib qo'ygan. Ular samolyot ekipaji Toshkentda ham dam olishga ulgurmasdan avval Qarshiga, sanoqli soatlardan so'ng Leningradga uchganiga e'tibor qaratishgan.
Ularning fikriga ko'ra, ekipaj a'zolari yetarlicha dam olganda, ular samolyotning avtopilotini yoqmasdi va vaziyatni nazorat qila olardi. Hodisa sabablari haqida bir qancha taxminlar bildirilgan. Ulardan biriga ko'ra, samolyot hojatxonasidan suv oqib ketgan va u elektr tizimiga zarar yetkazgan. O'z navbatida elektr tizimidagi muammolar tufayli samolyotdagi avtomatik boshqaruv va boshqa uskunalar ishdan chiqqan. Boshqa bir taxminga ko'ra, samolyot ekipaji dam olishlarsiz uzoq vaqt parvozda bo'lgan va qattiq charchoq tufayli avtopilotni yoqib uxlagan. Har ikkala uchuvchi samolyot qulayotganda uyg'onib ketgan va bu paytda vaziyatni o'nglashning iloji bo'lmagan. Samolyot Toshkentdan Qarshiga qo'ngach, uchuvchilarga dam olish uchun qisqa vaqt berishgan. Shu sababli qattiq charchagan uchuvchilar osmonga ko'tarilgach, avtomatik boshqaruv tizimini ishga tushirib uxlagan bo'lishlari ehtimoli yuqori. Parvozlar haqidagi bir qancha kitoblar muallifi uchuvchi Vasiliy Yershov ham uchuvchilar avtomatik boshqaruv tizimini yoqib uxlagan degan taxminni bildirgan. Uning fikriga ko'ra, samolyotning ko'tarilishi va keskin pastlashi uchuvchilarning uxlaganidan dalolat beradi. Agar uchuvchilar uxlamaganda, samolyotning keskin pastlashiga chora ko'rishga ulgurishlari mumkin bo'lardi. ۱۹۸۵ Uchquduq yaqinida qulab tushgan samolyot o'zbek aviatsiya tarixida yagona hodisa emas. Turli yillarda O'zbekiston aviatsiya boshqarmasiga qarashli bir necha samolyot qulab tushgan va ularda ancha odam halok bo'lgan. O'zbekiston fuqaro aviatsiyasida ilk jiddiy halokat 1942-yil 12-dekabrda sodir bo'ladi. O'shanda Urganch, Chorjoy, Toshkent yo'nalishida parvoz qilgan ANT-25 samolyoti Toshkentga yetishiga 50 km qolganda halokatga uchraydi. Oqibatda samolyot bortida bo'lgan 10 nafar ekipaj a'zosi va 26 nafar yo'lovchining barchasi halok bo'lgan. Keyinchalik ekipaj komandiri yo'lovchilardan biriga samolyotni ikkinchi uchuvchi sifatida boshqarishga ruxsat bergani va uning xatosi tufayli halokat sodir bo'lgani aniqlanadi. ۱۹۷۰6-fevral kuni Toshkentdan Samarqandga parvoz qilgan Il-18 samolyoti Samarqandga 90 km qolganda 2700 metr balandlikda halokatga uchraydi. Oqibatda 7 nafar ekipaj a'zosi va 85 nafar yo'lovchi halok bo'ladi. Yo'lovchilarning 7 nafari bolalar bo'lgan. Uzoq vaqt davom etgan surishtiruvlardan so'ng halokatga dispetcher ekipaj komandiriga noto'g'ri ma'lumot bergani sabab bo'lgan deb topiladi. ۱۹۷۴ 24-iyun kuni Samarqanddan Toshkent orqali Leningradga uchayotgan Il-18 samolyoti Toshkentda halokatga uchraydi. Halokatga samolyotning dvigateldagi nosozlik sabab bo'lgan. Samolyot Samarqanddan Toshkentga uchib borgach, unda nosozlik aniqlanadi. Shundan keyin samolyotni ta'mirlashadi va parvoz vaqti 15 soatga kechikadi. Il-18 havoga ko'tarilgandan biroz o'tib, undagi nosozlik oxirigacha bartaraf etilmagani oydinlashadi. Uchuvchilar samolyotni qo'ndirayotganda u halokatga uchraydi. O'shanda samolyot bortida 106 nafar yo'lovchi, ekipajning 8 nafar a'zosi bo'lgan. Ulardan bir kishi halok bo'lgan, 22 kishi turli darajada tan jarohatlari olgan. ۱۹۷۷ 15-fevralda Toshkent, Nukus, Mineralniy Vody yo'nalishida parvoz qilgan Il-18 samolyoti Minvadaga yetib borganda havo qalin tuman bilan qoplangan edi. Samolyot ana shunday noqulay ob-havo sharoitida qo'nish yo'lakchasi hududiga kiradi. Birinchi urinishda qo'na olmagan samolyot biroz tepaga ko'tarilib, aylanib oladi va yana qo'nish yo'lagiga tusha boshlaydi. Ekipaj a'zolari samolyotni o'nglab olishga ulgurmaydi. Uning chap qanoti qo'nish yo'lagidan 2 km narida yerga kuchli zarba bilan uriladi va uzilib ketadi. Uchishda davom etgan samolyot aeroport hududidan chiqib ketib, yerga qulaydi va yonib ketadi. Halokati oqibatida ekipaj komandiri va yana 76 yo'lovchi halok bo'ladi. Ularning 3 nafari bolalar bo'lgan. ۱۹۷۶
1991-yil 23-mart kuni Toshkentdan Navoiyga parvoz qilgan An-24 samolyoti Navoiy aeroportiga qo'nish chog'ida halokatga uchraydi. Samolyot bortida 59 yo'lovchi va 4 nafar ekipaj a'zolari bo'lgan edi. Oqibatda 34 kishi halok bo'ladi, 29 kishi tirik qoladi. Halokatdan so'ng o'tkazilgan surishtiruvlarda ekipaj komandiri dispetcherga samolyot turgan balandlik haqida noto'g'ri ma'lumot bergani aniqlanadi. Shu sababli samolyot uchish-qo'nish yo'lagiga noto'g'ri mo'ljal bilan keladi. An-24 birinchi urinishda qo'na olmagach, uchuvchilar aylanib kelish uchun tepaga ko'tariladi. Ikkinchi urinishda samolyot uchuvchilari yana mo'ljalda adashadi va samolyot uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketadi. Oqibatda u aeroport chetidagi beton to'siqlarga urilib, yonib ketadi. Toshkentdan 13-yanvar kuni Termizdan maxsus reys bilan uchib kelgan YAK-40 samolyoti Toshkent aeroportiga qo'nish chog'ida uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketib halokatga uchraydi. Oqibatda samolyot bortida bo'lgan 5 nafar ekipaj a'zolari va 32 nafar yo'lovchi halok bo'ladi. Halok bo'lganlar orasida 4 nafar xorij fuqarosi, shu jumladan Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari britaniyalik Richard Conroy ham bor edi. Halokatga uchragan YAK-40 1975-yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, u so'nggi marta 1999-yil Belarusda ta'mirlangan. Halokat sabablari o'rganilganda, u uchuvchilarning xatosi tufayli sodir bo'lgani aniqlanadi. O'sha kuni Toshkentda tuman tushgani tufayli uchuvchilar qo'nish chog'ida balandlik mo'ljalini olishda xatoga yo'l qo'yishadi. Ular uchish-qo'nish yo'lagiga tushayotganda 70 metr o'rniga 130 metr balandlikda bo'lishadi. Oqibatda samolyot uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketadi. U aeroportning beton to'siqlarini yiqitib o'tib, Qorasuv kanaliga qulaydi va yonib ketadi. 15-yanvar kuni mamlakatda 3 kunlik motam e'lon qilingan edi.